Hammaga assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videomizda mashina narxlarini tanishtirib boramiz. Yaxshi mashinalardan bor. Videoni oxiriga qadar ko'ringizlar, video yoqsa like bosishni unutmangizlar. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiringizlar. Qani do'stlar, videoni ko'ramiz. Opel Zafira so'ragan obunachilarimizga 2000-yil ishlab chiqarilgan motor obyomi 1.6, korobka mexanika, yoqilg'isi benzin gazda, mashin holati zo'r, narxi 60000 samoni aytilish. Murojaat uchun telefon nomerlar 988 27 00 19, manzil Isfara. Navbatdagi mashina ham Opel Zafira, 2006 ishlab chiqarilgan, motor obyomi 1.8, korobka передач va mexanika, yoqilg'isi benzinda, mashin holati zo'r bilan aybi yo'q, mashin vagon deyilyapti. Narxi 68000 samoni. Murojaat uchun telefon nomerlar 917 77 94 99. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Manzil Dushanbe. Daewoo Nexia so'raganlarga marhamat. Ishlab chiqarilgan yili 1995. Motor obyomi 1.6, korobka передач va mexanika, yoqilg'isi benzin gazda. Mashin holati zo'r do'stlar. Yaqinda remont qilingan motori, xadavoylar qilingan. Balon 80%. Dokument 1 yilga bor. Holati zo'r. Narxi 15000 samoni deyilyapti, yana savdo ham bo'ladi. Murojaat uchun telefon nomerlar 937 40 87 77. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Mashina egasi iltimos qilyap, konkret oladiganlar telefon qilingizlar. Manzil Qumsangir. Navbatdagi mashina ham do'stlar, Daewoo Nexia 1995 ishlab chiqarilgan, motor obyomi 1.6, korobka передач va mexanika, yoqilg'isi benzin gazda. Probeg 210000 km yurib o'tgan, mashin holati zo'r, 1 yilga dokumentlari bor. Mashin germaniski. Narxi 17000 samoni deyilyapti, aytilish. Murojaat uchun telefon nomerlar 918 46 98 42. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Manzil Mo'minobod. Toyota Corolla Verso 2006 ishlab chiqarilgan, motor obyomi 1.6, korobka передач va mexanika, yoqilg'isi benzinda, срочно sotiladi, mashin vagon deyilyapti. 4 ta zimli balon qo'yilgan, narxi 75000 samoni, telefon nomerlar 98 00 64 84, manzil Dushanbe. Navbatdagi avtomobil Toyota RAV4, 1996 ishlab chiqarilgan, motor obyomi 2, korobka avtomat, yoqilg'isi benzinda, probeg 12000 km yurib o'tgan, mashin holati zo'r, urilgan, qirilgan joylari yo'q. Срочно sotiladi, narxi 31500 samoni deyilyapti. Telefon nomerlar 988 87 88 04, manzil Dushanbe. Navbatdagi mashina do'stlar, Daewoo Lacetti so'raganlarga marhamat. Ishlab chiqarilgan yili 2008, motor obyomi 1.6, korobka avtomat, yoqilg'isi benzin gazda, mashin holati zo'r, bilan aybi yo'q do'stlar. Amotraf paryadni ishlaydi. Salon kojinni. Narxi 31000 samoni deyilyapti. Telefon nomerlar 926 46 53 83. Raqamlarga qo'ng'iroq qilib, yaxshiroq ma'lumot olishlaringiz mumkin. Iltimos, konkret oladiganlar telefon qilingizlar. Manzil Zafarobod. Navbatdagi mashina ham Daewoo Lacetti, 2007 ishlab chiqarilgan, motor obyomi 1.6,
Korobka передачи, mexanika, yoqilg'isi, benzin, gazda yuradi. Probeg 60000 km yurib o'tgan. 4 ta balon yangi qo'yilgan, 1 yilga dokumenti bor. Mashin holati zo'r, biron aybi yo'q. Narxi 30000 somoni deyilib aytilish. Murojaat uchun telefon nomerlar 934 58 87 78. Manzil Nurek. Mercedes-Benz G-Class 1995 ishlab chiqarilgan kuzov sedan, motor abyomi 1.8, korobka mexanika, yoqilg'isi benzin gazda, probeg 283 000 km yurib o'tgan, срочно sotiladi mashin, narxi 33 000 somoni, aytilish, telefon nomerlar 887 78 22 77. Manzil Kanibodom. Tegi mashina ham Mercedes-Benz G-Class 1998 ishlab chiqarilgan kuzov sedan, motor abyom 1.8, korobka передачи mexanika, yoqilg'isi benzin gaz, holati zo'r, hamma taraf 100%, narxi 45 000 somoni aytilish. Murojaat uchun telefon nomerlar 926 39 78 76. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Manzil Asht. Hyundai Sonata so'raganlarga 2006 ishlab chiqarilgan, motor abyomi 2.4, korobka avtomat, yoqilg'isi benzin gazda, narx 55 000 somoni. Qolgan ma'lumotlar telefon orqali olishlaringiz mumkin. Telefon nomerlar 919 81 81 99. Manzil Qo'rg'ontepa. Opel Astra H 2004 ishlab chiqarilgan, motor abyomi 1.8, kuzov hatchback, korobka avtomat, yoqilg'isi benzin gazda, mashin holati zo'r, narx 50 000 somoni, telefon nomerlar 901 00 40 00. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Mashin egasi iltimos qilyapti, behinda telefon qilmangizlar. Manzil Tursinzoda. Opel Vectra B ishlab chiqarilgan yili 2000. Motor abyomi 1.6, kuzov sedan, yoqilg'isi benzin gazda, korobka mexanika, holati zo'r, narxi 35 000 somoni. Telefon nomerlar 984 44 45 55. Manzil Kanibodom.